Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar, aziz YouTube foydalanuvchilari. Inshaalloh, Xudo xolasa, yana navbatdagi bir fayzli xonadonimizni bitkazdik. Мраморный камыш bo'ldi, Xudo xolasa. O'sha chiroyli bo'lib chiqdi yana, do'stlar. Ha, vanlarni стачка qildik. Ellarini, yana polni, uyni, hamma yerini doimiy variantdan chiroylatib berdik, do'stlar. Ko'rib baho beraverasizlar, Xudo xolasa. Yana. Shunday chiqdi yana, do'stlar. Do'stlar, shunday chiqdi ya. Do'stlar, videolar yoqqan bo'lsa, обязательно like bosib esdan chiqmasin. Kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Xudo xohlasa, sizlarga foydali, chiroyli videolarni chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar, do'stlar. Assalomu alaykum, подписчикlar. Inshaalloh, Xudo xolasa, Kosmoda ana polval do'koni yonida брат ni uyini bosib berdik. Kelib ko'rishingiz mumkin, yo'lning ustida transport xizmatlarini ham aytib berdik o'zlarimiz. Ko'rishingiz mumkin, подписчикlar, transport xizmatlarini bosib подписчикlar, polni mo'yishni aytib aytilaylik. Uni Dadaxon ustamiz aytib berdi, ishni bo'lib mana masalasida. Bizlar ham yine pasifiyet yüşüvəcini aytib berdik, подписчикlar. Mana ishlarimizni ko'rib bahoni beraverasizlar, подписчикlar. Inshaalloh, Xudo xohlasa, hammaga shu like, поддержка bizlardan uchun xizmatlar.